Mana barchamiz koronavirus pandemiyasida tumanimizga, O'zbekistonimiz hududiga kirib kelmasligini oldini olish uchun barcha zarur choralarni birgalikda ko'ryapmiz. Bizni ham mana 3 tuman veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish bo'limi xodimlari o'zlarini yuqori tayyorgarlik holatda ish tashkil etilyapti. Barcha chorvachilik subyektlari, kushxonalar, bozordagi go'sht rastalari, nasllı xo'jaliklarimiz, yirik korxonalarimizda tadbirlarni o'tkazib boryapmiz. Bizni asosiy vazifamiz shu qishloq xo'jaligi hayvonlarida uchraydigan aholiga o'tadigan yuqumli kasalliklarni oldini olish. Bu borada mana 4tadan gruppa qilib, gruppa tashkil qilganmiz. Gruppalar xonadon-xonadon yurib, aholini mana shu targ'ibot, tashkilot ishlarini olib borish bilan birga ularning qo'llarida bo'lgan jamiyki hayvonlarni o'ta xavfli yuqumli kasalliklarga qarshi emlash tadbirlarini o'tkazishyapti. Tumandagi veterinariya sanitariya ekspertiza laboratoriyasi barcha jihozlar bilan, kerakli reaktivlar bilan ta'minlangan, har bir so'yilayotgan qoramol, qo'y nazoratga olingan. Bizni bu tadbirlarni olib borishimizda beminnat yordam qilayotgan uyuchi parranda mas'uliyati cheklangan jamiyati o'zlarini dori vositalar bilan, mahsulotlar bilan juda katta yordam berishyapti. Albatta, men o'ylaymanki, bu tez orada biz bu ofatdan xudo xolasi qutulamiz. Tumanimizni 220 ming yaqin aholisini go'sht mahsulotiga, sut mahsulotiga, tuxum mahsulotiga bo'lgan talabini biz to'liq qondiramiz. Bizda umuman tumanimizda sharoit yetarli. Xo'p, hech qanaqangi narx-navoni ortib ketishiga, odamlarning shu mahsulotga bo'lgan talabiga yetishmay qolishiga yo'l qo'ymaymiz. Shu fursatdan foydalanib barchangizga murojaat qilaman. Biz bunaqangi holatlarda hech qachon tushkunlikka tushmasligimiz kerak. Karantin holatdamiz, lekin uy sharoitida hayvon boqyapmiz, parranda boqyapmiz. Men hurmatli fuqarolarimizga murojaat qilmoqchimanki, mana bizni uychi parranda mas'uliyati cheklangan jamiyatimiz Vengriya davlatidan nasllik jo'ja olib kelib, ona tovuqqa aylantirib, shuni tuxumidan jo'ja chiqarib boqishga yo'l qo'ygan. Bir dona tuxum 60 kun davomida 1,5 kilo go'shtga aylanadi. Siz masalan 1 kilo go'shtni 48 ming dollar, 50 ming dollar sotib oldingiz. Shuni o'rniga uyingizda bir 10 dona, agar imkoniyatingiz 20 dona shu broyler paralizi fabrikasidagi yuqori mahsuldorli jo'jani sotib oling. 40 kun shuni mana yem mahsulotlari do'konlarda, maxsus yemxonalarda sotilyapti. Shuni oling, siz 40 kunga borib shu 2 kilo go'shtingizni 15 kiloga aylantirish imkoniyatiga egasiz.